Bu odam taniysizmi? Futbolistmi? Shomurodovmi? Futbolist deb qo'yadi. Agar bular bitta qo'llarida urishsalar. Bitta qo'lda bo'lsa ham urishaveramiz. Qochish yo'q. Assalomu alaykum. Do'stlar, assalomu alaykum hammaga. Biz Chorsu bozorining qoq markazidamiz. Amirxon Alixo'jayev haqida hozir bizni yurtdoshlarimiz qanaqa fikrda ekanliklarini birgalikda eshitamiz. Hammasini lekin ochiqchasiga aytishadi. Siz tayyormisiz? Tayyorman. Психологический. Ha, ye. Urib yuborish yo'q lekin ularni lekin. Aka, assalomu alaykum. Hormang. Sportga qiziqasizmi? Mana shu odamni taniysizmi? Бой без правил urushadi. Taniysiz. Ismlarini Yutqizib bilasizmi? qo'ydi. Ismini bilmayman. Amirxon. Yutqizib qo'ydilar, bilar ekansiz. Amirxon, to'g'ri aytdingiz, to'g'ri aytdingiz. Yutqizib qo'ydi. Бой ko'rdingiz, aka? Ko'rdim. Keyingisiga omad tilaymiz. Yutsinlar, to'g'rimi? Ha, конечно. Ko'rinib turibdi, qani turishlarini. Birinchi minutda o'zida, to'g'rimi? Chiqib kelishingizdan bir allam balo. Amirxonni o'zbek estradasi qaysidir bir xonandalariga o'xshatsak, misol uchun, ular qaysi bir o'zbek estradasi xonandasini o'rnini bosgan bo'lardilar? Sardormikin endi, Sardor. Mamadaliyevmi? Nima uchun qoshlari o'rtasi bilan emas ularni? Qosh qo'ysa, o'sha so'raymiz o'zi. Ko'rib qoldingiz. Necha daqiqada ag'darib qo'yaman deb o'ylaysiz? Yo, men ag'daramayman, bular kuchga to'lgan hozir. Bu odam taniysizmi? Futbolistmi? Futbolist deb qo'yadi. 75 lar chiqasiz. Demak, o'zingizni вес ingizdagi odamni bemalol otib yubora olasiz. Agar o'zlari kelib qolsalar ham otib yuborasizmi? Yo, ota olmayman endi, muomala qilib turamiz yo bu yoq. Yo'q, yomon jahlingiz chiqarsalar. Mani ham otib yuboring aka, mana assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamang. Futbolist deb qo'yadilar aka, mana. To'lamasangiz rozi emasman. Jahlingiz chiqarsalar peshonalariga tuxum otarmidingiz yo'qmi? Agar shaxsiyatimga tegsa, Tuxum soting. Ali olasiz. Tuxumchi 50 ga tushirdi o'zi ham. Jiq aytdi. Faraz qiling, ular bitta qo'lda urishsalar, siz полный qo'lda, ikkita oyoqda. Bu bilan ursam, bu mani uradi lekin. Kalladan ham urib tashlaydi bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Man otlarni bilmayman, navaram tanisa. Qani keling, ukajonim. Shomurodovmi? Shomurodov. Eldor Shomurodov. Qarang, agar bular bitta qo'llarida urishsalar, Bitta qo'lda bo'lsa ham urishaveramiz. Qochish yo'q. Urushdan qo'rqmaymiz. Assalomu alaykum. Aka. Siz aka.